Assalamualaikum kadarli dostlar. Hoş bugungi mavzuyum ya'ni Taobao, Jingdong, Tmall haqida bo'ladi. Ya'ni shu haqida bular o'zi qanaqa programma, qanaqa olish kerak, keyin nimalarga ko'proq ahamiyat berish kerak, mana shunga o'xshagan narsalardan hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Hozir men o'sha misol qilib hozir Jingdong degan o'sha programma bor, narsa to'g'risida bo'ladi. O'shandan hozir shu narsa zakaz qilib yubordim, ana endi keldi. Ana endi hozir borib olamiz. Ketdik. Xo'sh, bu yerda Quaidi deyiladi, mana mana shu shunaqa ilitib beradigan, ya'ni shunaqa programmalar bor. Shunaqa Quaidi bo'yicha hozir mana keldi. Endi bizda odatda 3 ta joyga keladi. Ya'ni o'sha bittasi yashiklarga, kichkina-kichkina yashikchalar bo'ladi. Hozir shunaqa tashlab ketibdi. Kod beradi. Mana kodini qo'limga yozib oldim. Telefonim o'chib qoladi deyapti. Keyin telefon qiladi. Kelganidan keyin telefon qiladi. Mana shunaqa keldi. Quaidingizni oling deydi. Ana o'shandan keyin biz kelib mana mana shunaqa joylarga kelib ketishadi. Masalan, kishini mana pechalarga kelishadi. Kelib keyin Quaidingni beraverishadi. O'qishimizni shundan oldi. Hozir kodini terib, mana mana shunaqa kod yuboradi telefonimga, telefon nomerimga, keyin kodini yuborib, undan keyin mana bunaqa yashikchalar bo'ladi. Har xil mana teryapti hozir bizga kelib, keyin ochiladi. Ana undan keyin olinadi. Juda ham qulay demoqchiman-da, unaqa masalan o'zi odatda telefon qilish kerak, lekin telefon qilganingizda masalan biror ish bilan uzoqroqda bo'lsangiz yoki bu holat bo'lsa unda mana shunaqa yashikchalarga qo'yib ketadi. Agarda o'sha sizlar olgan narsa kichkina bo'lsa, agarda katta bo'lsa unda keyingi safar kelganida beradi. Keyingi safar ham shu ertasi kuni yoki 2 kundan keyin uzoq bo'lsa. Bunaqa juda ham qulay demoqchiman. Agarda siz uzoqroqda bo'lsangiz, unda juda ham zarur bo'lsa, bu o'rtog'ingizga aytasiz, o'rtog'ingiz borib sizni ismingizni aytib berib o'sha oladi Quaidingni. Juda ham qulay. Xo'sh, mana 560520806. Mana bunaqa kod bo'ladi. Ya'ni teramiz. 56 5086. Mana bizani Quaidi keldi. Xo'sh. Nima ekan ichida? Xo'sh, ko'rinishidan mana mana shunaqa yopishtirgan bo'ladi. Mana kelsa, ya'ni Quaidi kelsa, hamma mana shunaqa yugurib yuradi Quaidi uchun. Mana endi juda ham zarur bo'lsa kerak-da, shuning uchun. Keling, unda mana qilib boshlaymiz. Boshida men kelganimda qarasam, hamma shu metroda bo'ladimi, shu jamoat transportlarini hammasida yo'llarda ham hamma telefonda ketaverar ekan-da. Endi bizda masalan bunaqa emas-ku, shuning uchun hayron qoldim, nima sababdan mana shunaqa ekan. Keyin shu bilan sekin-sekin, ya'ni vaqtlar o'tdi, keyin qarasam hamma narsa shu telefonda ekan, ya'ni Xitoyda. Shu ovqat yemoqchimisizlar, shu Wi-Fi degan narsa bor, ya'ni ilima degan har xil programmalar bor, shu programmaga kirib sizlar ovqat zakaz qilasizlar, ovqat zakaz qilib shu keladi. Telefondan pul to'laysizlar. Masalan, pul to'lash ham telefon. Do'konlarga borasizlar, shunda QR kodi chiqadi. QR kodi chiqadi va mana shunga o'xshab QR kodi o'sha pistoleta bo'ladi-ku, titrlatadigan. Ana shunaqa titrlatib pul yechib oboradi. Ya'ni bank kartadagi ulab qo'yiladi. Mana mana shunaqa WeChat'dan pul to'lashib bo'ladi. Keyin Alipay mana mash programmalardan bo'ladi. Keyin xullas hamma narsa telefonda. Nima bo'lishidan qat'i nazar. Keyin telefonni iloji boricha shu quvvat tugab qolishi kerak emas. Power bank degan o'sha to'ldirib beradigan o'sha anaqa bir qurilmalar bo'ladi. Shunaqa sotib olsa yaxshi demoqchiman. Xo'sh, ana undan keyin ovqat olmoqchi bo'lsa, ya'ni ilimi mana mana shu programma. Xo'sh, agarda biron kiyim kechak olmoqchi bo'lsanglar, masalan endi tashqariga chiqinglar kelmayapti. Ko'cha sovuq deylik masalan. Mana unaqa holatlarda programmalar bor, ya'ni Taobao, Tmall, Jingdong. Mana shu 3 ta katta programmalar, endi qolgan yana programma bo'lishi mumkin, lekin eng asosiylaridan shu Taobao, Tmall, Jingdong degan. Endi nima farqi bor bo'ladi? Taobao shu hamma narsa borda, xullas Taobao'da juda ko'p tovarlar bor. Ikkiga Taobao'da ko'p adashib qolish mumkin. Mana shunga juda ham katta e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni Taobao ko'proq mana shu kiyim kechaklar borasida
Taboan PMO ham yaxshida. PMO da endi ko'pchilik aytadi, ko'proq brend tovarlar, ikkiga ko'proq mana shu foydali, ya'ni sifati ham juda ham yaxshi bo'lgan tovarlar ko'proq PMO da bo'ladi deyishadi. Ana endi agarda texnika olmoqchi bo'lsangiz, fotoapparat bo'ladimi yoki de telefon bo'ladimi yoki de kompyuter shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, Jingdongdan olganingiz ma'qul. Endi chunki Taobao'da ko'pincha, ya'ni shunaqa Kuaidi, hozirgi mana olib keldim, Kuaidiga o'xshagan kompaniyalar bor, ana ular keladi, telefon qiladi, xullas sizlarni olgan mahsulotingiz juda ham har qatta yotib, ana ustma-ust bo'lib juda ham nima desa bo'ladi, qo'porroq tarzda sizlarga yetib keladi, ya'ni kirroq bo'lib. Chunki materialda, materialga hech voloq qilmaydi. Agarda texnika bo'lsa, Jingdongdan olgan ma'qul. Chunki Jingdongda haqiqatdan ham shu texnikaga bo'lgan talab va texnikaning har xil turlari ko'proq Jingdongda. Jingdong kelgan shu Kuaidi olib kelib beradigan kompaniyalar bilan ham shartnoma qilgan, ya'ni mashinada olib kelib berishadi, ya'ni xavfsiz, juda ham sifatli qilib chiroyli olib kelib berdim. Toza olib keldim, mana juda ham toza, juda ham yaxshi qilib kelgan demoqchiman. Nu shunaqa narsalar. Xullas, keyin oxiri men ham tushunib yetdim nima sababdan hamma telefonda yurishini, ya'ni telefondan o'sha manzilini qayerga ketayotganini, mashinaga o'xshagan yengillikni o'qiy ekan, kelgan ko'pincha men ahamiyat beraman Taobao'da, Taobao programmasida o'tirishadi, ya'ni ko'rib narsalarni, nu zeriktirmaydi, o'zini mana shu yoqqan narsalarni belgilab qo'yishingiz mumkin, mana mana bitta belgilashingiz mumkin. Ikkinchi qaranglar, mana mana bitta saru yozug'i bor. Ya'ni bu yozuv o'sha sizlar xuddiki do'konga kirdinglar, mana Taobao'mi? Taobao programmasiga kirdinglar, xuddi do'konga kirdinglar degan aravacha bilan. Mana mana shu pastiga sarig'ini bossanglar, aravachaga solib qo'yib olasizlar. Ya'ni hozir kassaga borib pul to'laysizlar degan. Aravachani bossanglar, hamma narsa danilar chiqib keladi, ya'ni qanaqa rangi, hamma narsa chiqib keladi. Agarda sizlar juda ham aniq bo'lsa, olmoqchi bo'lgan narsanglar, ya'ni mana mana shu qizil, mana mana bu qizil tugmachani bossanglar, ya'ni avtomatik tarzda ana o'sha aravacha degan narsaga pul to'laysizlar, ya'ni aravachaga solib qo'ydinglar, ana xuddi shu narsaga pul to'laysizlar degani. Lekin aravachani bosmasdan mana shu qizilni bossanglar, shu avtomatik yana chiqib keladi, aravachaga o'sha aravachani bosganlardan keyinga chiqib kelganga o'xshaydi, uni tanlaysizlar, keyin o'sha olish tugmasini bosasizlar. Ana endi aravachani chap tomonida yana bitta shu yulduzcha bor, mana mana yulduzcha, bu yulduzni mana aytadi, ya'ni mana mana shu biror mahsulotni ko'rdinglar, mana mana shu yulduzchani bosib qo'ysanglar, o'sha miyaga joylab qo'yasizlar deganidek. Ana endi xo'sh, mana mana bitta qaranglar, hozir mana mana yozuv, bu nechta odam olgan, ya'ni nechta odam olgan. Yana pastroqqa tushsanglar, bu yozuvi ya'ni o'sha olganlar va rasmga olib qanaqa keldi, xizmat ko'rsatish qanaqa ekan, rostdan ham shu rasmdagiga o'xshaganmi degan har xil o'zini kommentariyalarini yozib qo'yadi, ya'ni rostdan ham maslahat beraman, olaman yo bo'lmasa olmanglar deb har xil maslahat yozib qo'yadi. Yana ham pastroqqa tushsanglar, mana mana bitta har xil ballari turadi, ya'ni olib kelib berishi shu, ya'ni har xil mana mashinga o'xshagan ballarda, mana mana shu ballar nimani anglatadi, ya'ni ko'k yozuv bo'ladi, ya'ni D past juda ham bo'lmaydi degani, ya'ni kamchilik olgan, har tomonlama yaxshi emas degani. Jong degani, ya'ni o'rtacha olsa bo'ladi degani, gao degani hammasi joyida, hammasini olsa bo'ladi, juda ham yaxshi degani. Yana yonida bo'lsa, ya'ni o'sha sotilmoqchi bo'lgan narsalarni do'koniga kirasizlar. Ya'ni o'sha do'konga kirib, o'sha ko'rishingiz mumkin, yana qanaqa mahsulotlar bor. Anunda yana yonida eng burchagida keyin o'sha odamchani, kichkina kallachani rasm turadi, ya'ni o'sha nima degani, ya'ni unga kirsanglar sizlar o'sha odam bilan gaplashasizlar, ya'ni teparoqqa chiqsanglar o'sha ya'ni rasm bo'ladi, rasm, ya'ni qanaqa olmoqchi bo'lgan rasminglar pastida o'sha uchta narsa turadi, ya'ni bittasi olib kelib berish pulim yo'qmi, o'rtadagi shu boya aytayotganim nechta odam olgan. Xo'sh, ana undan keyin eng oxirida bo'lsa, o'ng tomondagina bo'lsa, qaysi shaharda bu narsa bor, ya'ni qaysi shahardagi do'kon bu. Xullas, elektron do'konda bu. Juda ham qulay. Taobao'ga kirdinglar, kirganingizdan keyin tepasida poisk turadi, ya'ni qidiruv. Qidiruv yonida, qidiruv o'ng tomonida, ya'ni kichkina o'sha anaqa turadi. Fotoapparatda rasm turadi, ya'ni u sizlar rasmga olib, ya'ni ko'rsatishingiz mumkin, ya'ni biror mahsulot ovozlarda, ya'ni sizlar qo'lingizda turib tush mahsulot, lekin yana mo'qchi, lekin sizlar topolmayapsizlar, telefondan, tomondan topolmaysizlar, nima deb yozishni bilmaysizlar, ana o'shani rasmga olasizlar, ular shu tovarga o'xshagan
mahsulotni chiqarib beradi sizlarga, topasizlar, ana undan keyin yana olasizlar bemalol. Agar bu rasm bo'lmasa sizlarda, o'sha qo'lingizda o'sha tovar bo'lmasa, lekin sizlarda telefoningizda bo'lsa, ana o'sha fotoapparatchani rasmiga kirsanglar, kirganlardan keyin shunday chap tomonda pastda rasm degan joy turadi, ana o'sha rasmga bossanglar, u o'sha sizlarni galereyani ochib beradi, shu galereyadan keyin rasmni topib, yana xuddi shunaqa qidiruvga beriladi, ya'ni shu rasm orqali. Mana avtomobillar hozir sekin endi ochamiz. Nima keldi ekan? Xo'sh. O, ana. Meizu telefoni. Ya'ni telefonlar haqida ham men bir video qilmoqchi edim, chunki bu yerda telefonlar juda ham ko'p xili bor. Ya'ni Meizu, Vivo, Oppo degan telefon bor, keyin Xiaomi, Huawei. Xullas juda ham ko'p telefonlar turi bor, lekin eng chidamli, eng yaxshi telefonlardan biri bu Meizu bo'ladi. Buni o'zimizda ham topishingiz mumkin. Meizuni shu 6 Pro 6 Pro 5 yaxshi deydi, lekin hozir sotuvda yo'q ekan. Hozir men Note 6 oldim. Oldim. Bu yangi mana. Hali ochilmagan telefon. Ha, ko'ramiz. Qanaqa ekan. Mana. Mana mana shunaqa telefon ekan. Xo'sh. Ichidan ya'ni mana telefon juda ham chiroyli, qulay. Orqasi mana iPhone 7 niki o'xshab ketarga adashmasam, endi bu Xitoyda qurr raslimlarga telefonlardan, ya'ni iPhone ga o'xshaydiganlarda quvvat oladigan maxsus simlari. Mana. Juda ham yaxshi. Endi yoqib ko'raylikchi. Mana. Ko'rinishdan yaxshi juda ham. Qulay. Video yoqdi degan umiddaman. Laykilarni ayamaysizlar. Shu kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Kattakon rahmat.